Qizim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qo'lingni qara kirligini, ustingni qaragin changligini. Qanaqa qiz bo'lding o'zi? Uyga kirib, bundoq аккуратно o'tirsang bo'lmaydimi? San nima qilyapsan bu yerda? Bor uyingga. Kir uyga, bor tez. Kir. Assalomu alaykum, adajon, siz yaxshi keldingizmi? E'zoza, qachongacha orqangdan yig'ishtirib yuraman? Ertalab yig'ishtirib ketganman shu yerda. Kop katta qiz bo'lib qolding. Qarashmaysanmi qiz bo'lib? Ovqating qanchada pishib qoladi, onasi? Hozir 5 minutda pishadi, adajon. Siz choy poy ichib turing. Hop. Adajon, Ha, qizim, gapir. ko'chaga o'ynagan chiqsam bo'ladimi? Oyi, hamma o'yinchoqlarimni yig'ishtirib bo'ldim. Chiqsang qiz bolaga o'xshab chiroyli o'ynagan. Har kuni kiyimingni yuvib beradigan xizmatkoring emasman. Bo'lmasam o'zing yuv. Bo'pti, bora qol, qizim. Ro'shan aka! Ey, Ro'shan aka! Ey, tinchlikmi? Nima ahmoq qilyapsan? Aka, anta qizingizni mashina urib oldi, tezroq chiqing. Nima deyapsan? Rost nima qilding? Qizim, qizim, yaxshimisan? Qizim, ko'zingni och, qizim. Qizim, Aka, men bilib turib qilganim yo'q. nima qilding? Rost nima qilding? Aka, o'z yo'limdan chiqib qoldi, rostdan aka. Men xohlamovdim. Qizim. Assalomu alaykum, bandalar aka. Assalomu alaykum. O'rtoq, kuni bilan o'tirib charchading. Keldi ketdi, man qarab turaman. Borib dam olib ol. Man tog'orani ichkariga olib kir. Muqaddas. Muqaddas. Xotining ichkarida bo'lsa kerak. Bera qol menga tog'orani. Kiyimlaring dazmol qilib qo'yganman. Oppoq kiyimlarda yurasan endi. Onasi. Ha? Ha? Voy, adasi, keldingizmi ishdan? Qarang, E'zozani kiyimini dazmollab qo'ydim. Ko'chada qizlar bilan o'ynab yuruvdi. Chaqiring, kir kiyimlarda yurmasin. Kelsin uyga. Urushmayman endi hech qachon.